Ko'rdinglar. Assalomu alaykum, aziz mehmonlar, azizlarim. Xush kelibsizlar barchangizga, to'ylar muborak bo'lsin. Tangribergan ota, tabriklayman, Hanifa ona, tabriklayman, nevara kelinlar muborak bo'lsin. Ilohim, mana shu uyga qadamlariga yarashib, olam olam quvonch, baxt olib kelishgan bo'lsin, serfarzand, serdavlat bo'lsin ilohim. Rahmat, rahmat. Ikrom aka, tabriklayman, Shahlo opa, tabriklayman sizlarga ham, to'ylar muborak bo'lsin, kelin muborak bo'lsin. Ilohim, mana shu uyga qadamlariga yarashib, olam olam quvonch, baxt olib kelishgan bo'lsin, serfarzand, serdavlat bo'lsin ilohim. Mana shu yerda o'tirgan otajonlarimizga, onajonlarimizga murodlari hozir bo'lsin deymiz, o'g'il uylantirishdik. Qiz uzatishdik, baxtlarga barchangiz sazovor bo'linglar. Kutgan kelinimiz ham keldi, azizlar, ana endi chiroyli tarzda kelin salomni boshlasak ham bo'ladi. Qutlug' ostonaga kelin kelibdi, mehmon emas, mezbon kelin kelibdi. El hurmatin tabarruk deb bilibdi. Ko'ring, tinglang azizlar, kelin salom beradi. Bismillah deb qadam tashlab, dugonasini to'yga boshlab, hayajondan ko'zin yoshlab, ko'ring, tinglang azizlar, kelin salom beradi. Quyosh bilan bastirashib jamolin, o'zgan uydan uchdi bir qush kamolini. Tabarrukdir shu kelinni salomin, ko'ring, tinglang azizlar, kelin salom beradi. Yig'lab yig'lab chuvurdiqqa kirsa kelin, yo'lg'on yig'lab chin quvonib tursa kelin. Qanday baxt bu, ta'zim qilib tursa kelin, ko'ring, tinglang azizlar, kelin salom beradi. Ana endi yangichorlarimiz chiroyli tarzda kelin salomni boshlaymiz oldin. O'tgan insonlarimiz bilan boshlaymiz. Hayot insonlarimiz bilan davom ettiramiz. Kichkintoylar bilan tugatamiz. Kelinjon, avvalambor odamzodni yaratgan, bulbul zabon sayratgan Alloh taolamizga, payg'ambarlarimizga egilib, egilib eng ta'zim bilan juftdan salom. Bobo tog'im Sulton Uvays tomondan mayin shamol esadi. Kelin kelgan paytda marhumlarni eslab ko'zga ma'yus ko'z yosh keladi. Bu dargohdan ne insonlar o'tganlar, bunday to'yni orzu havas qilib ketganlar. Kelinga atalgan ko'rmanasin berolmay ketganlar. Po'latjon otangizni, Momajon onangizni, Yaqutjon otangizni, Sayra momangizni, Bahodir otangizni, Nurmamat otangizni, O'g'iljon onalaringizni eslab kelinjon egilib, egilib ering ta'zim bilan juftdan salom. Bu to'ylarni ko'plar armon etibdi, baxti borlar shu kunlarga yetibdi. Bu dargohdan ko'p yaxshilar o'tibdi. Hamra bobongizni, Sherpa onangizni, Rayimboy otangizni, Layla onalaringizni eslab takror-takror egilib, egilib ering kelinjon ta'zim bilan juftdan salomni. Tiriklar dunyoni obod aylasin, o'tganlarni hamisha yod aylasin, ruhlarin xokin eslasin, shod aylasin kelinjon. Mana shu suloladan o'tgan marhumlarni eslab bering ta'zim bilan juftdan salom. Ilohim, olamdan o'tgan yaqinlarimizni joylari jannatda bo'lsin, ruhlari shod bo'lsin, ko'p yashang kelinposhsha. Ana endi yuzlarimizda tabassumlar bilan yorug' yuzlarda bir chiroyli kelin salom aytaylik. Salomimiz 7 mahallaga yetsin. Qani marhamat onajonlarimiz, bemalol urf-odatlarimizni boshlaymiz. Assalomdan boshladim, o'rtaga gul tashladim. Assalomdan boshladim, o'rtaga gul tashladim. Qabul aylang qadrdonlar, kelin salomni. Yo tillo yo'lida, joy namozi qo'lida, doim Xudo yo'lida. Ikrom aka, sizga salom, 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 kelin salom, qaynotaga kelin salom. Egilsangiz mehri zo'r, jahli chiqsa qahri zo'r, qaynonaning qadri zo'r. Shahlo opa, sizga salom, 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 kelin salom, qaynonaga kelin salom. So'z so'zlasa o'tirgan, bitmagan ishni bitirgan, Tangri bergan otam bormikin? Hanifa ona, sizga salom. Samandar doim kelibdi. Ozod ota, sizga salom. Ota nazar otam qolmasin. Emira ona, sizga salom. Oygul onam bormikin? Umurjon ona, sizga salom. Dilbar onam qolmasin. Tangrim og'a, sizga salom. Muyassar yengam bormikin? Oybek og'a, sizga salom. Rohat yengam qolmasin. Munavvara opa, sizga salom. Anvar og'am bormikin? Ro'za opa, sizga salom. Muhabbat ammam qolmasin. Qarang, sizga kelin salom. Salom, salom, kelin salom. Qarang, sizga kelin salom. Muborak bo'lsin to'ylaringiz. Hammangizga kelin salom. To'ylar keldi piyoda, bir-biridan ziyoda. Ahmad doim bormikin? Tamora amma, sizga salom. Sha'nizar doim qolmasin. Dilorom amma, sizga salom. Baxtiyor otam bormikin? Zulxumor ona, sizga salom. Bahrom otam kelibdi. Voy, Muborak opa, sizga salom. Islom akam qolmasin. Barno opa, sizga salom. Ergash og'am bormikin? Voy, Manzura opa, sizga salom. Salom, salom, kelin salom. Qarang, sizga kelin salom. Muborak bo'lsin to'ylaringiz. Hammangizga kelin salom. Yugur, yugur kirgan, to'yda xizmatda turgan Ramatulla akam bormikin? Barno opa, sizga salom. Barno opam qolmasin. Nurulla doyi, sizga salom. Zebo opam kelibdi. Xushlandim doyi, sizga salom. Iroda opam bormikin? Hasan doyi, sizga salom. Go'zal opam qolmasin. Qarang, sizga kelin salom. Salom, salom, kelin salom. Qarang, sizga kelin salom. Muborak bo'lsin to'ylaringiz. Hammangizga kelin salom. Oy jamoling jilovlasin yuzingda, ma'no bo'lsin har bir aytgan so'zingda, o'g'il qizing o'ynab o'zingda, Kamaladdin og'amiz qolib ketmasin. Sayyora yengamiz bilan birgalikda egilib egilib berasiz ta'zim bilan juftdan salomni. Fayzulla, Oygul, Xurshid, Xoljon, Ruslan, Dilnoza, Dilshod, Sohiba, Oydin, Ulug'bek, Laylo, Rasul, Ne'matullo og'amiz, Komila yengalarimiz ham egilib egilib berasiz ta'zim bilan juftdan salomni. Sovchilarimiz ham bor ekan davramizda. Bordi keldi sovchilarimiz qolib ketmasin. Savri og'amizga, Dilbar opamizga, Kamaladdin doyimizga, Ergash og'alarimiz ham alohida alohida egilib egilib berasiz kelinchon ta'zim bilan juftdan salomni. Kelin, sen ko'rkamsan quyoshdan, oydan. Doyilaring saxiydir ming ko'yli boydan. Uyingizga kelsa o'rin olsin eng to'rt joydan. Hajixon doyingizga, Dilbar xolangizga, Kamaladdin, Zevar, G'ulom og'amizga, Ziyoda xolalarimiz, Muhabbat, Toyir, Ozod, Islom, Barno, Ra'no ammalarimiz, xolalarimiz, Rasul og'amizga, Karima yengalarimiz ham egilib egilib berasiz ta'zim bilan juftdan salomni. Og'ajonlarimiz, yengalarimiz bor ekan davramizda. Bozorvoy, Mukarrama, Botirvoy, Zulxumor, Muratvoy, Adolat, hammalarini egilib egilib bering ta'zim bilan juftdan salomni. Sarvarbek, Mahfuza ukalarimiz ham, singillarimiz ham bor ekan davramizda, qolib ketmasin. Inomjon, Momojon, Akbarshoh, Dilnura, Salayjon, Imona, Tolibjon, Shahrizoda, Sohibjon, Mubina, Tolibjon, Mohina, Sabina, Muhammadjon, Gulora, Dilshod, Mahliyo, Shahzod, Sohiba, Bobur, Halima, Dildora, Zilola, Hilola singillarimiz, og'alarimiz, yengalarimiz, ammajon, xolajonlarimiz ham egilib egilib berasiz ta'zim bilan juftdan salomni. Singlimiz qolib ketmasin, Gulbahor, Gulbahorga ham egilib egilib bering. Ta'zim bilan juftdan salom past devordan qaragan, to'y qachon deb so'ragan. Yon qo'shni jon qo'shnimizdan bor ekan davramizda. Barcha xizmatda yurganlar ham yigirib berarkansiz. Kelinjon, ta'zim bilan juftdan salomni Ruslan og'amizga, Qudrat og'amizga, Ilhom og'amizga. To'rtko'ldagi Ilhom og'amiz qolib ketmasin, Abrorbek, Boltovoy, Kassoblar, Nosirbek. Rahmat, rahmat, salomat bo'linglar. Dilshod og'amiz, Dadaxon og'amizga, Quronboy, Xayrulloh, Halilloh, Habibulloh, Oybek, Shirali og'alarimiz ham egilib berasiz. Ta'zim bilan juftdan salomni. Non yapadi o'xshatib, rapidani qoqshatib. To'yimizga kelib tandir non yapgan. Diloram ammamizga, Barno xolamizga, Komila yengamizga, Durdona, Manzura, Diloram, Dildora, Malohat, Muhabbat xolalarimiz, yengalarimiz ham egilib berasiz. Ta'zim bilan juftdan salomni yana qo'ni qo'shnilarimiz bor ekan davramizda. Shavkat akamizga, Nazira opamizga, Shuhrat, Aziza, Ilhom, Durdona, Shavkat, Rajabgul, Ozod yengalarimiz, opalarimiz, og'alarimiz hammalarini egilib bering kelinjon, ta'zim bilan juftdan salomni. Qadamingda shodlik nuri to'kilsin, bu uylarga gul nihollar ekilsin. O'taqading ta'zim bilan bukilsin. Qaynotangiz Ikrom akamizni barcha opajonlarimiz, ammajonlarimiz, Ra'no opamizga, Nuraddin, Sharofat, Mirzovoy, Havojon, Qamariddin, Anvara opalarimiz ham egilib berasiz, ta'zim bilan juftdan salom. Ko'p yashang kelin qo'shni, o'zim aylanay sizdan. Qo'ni qo'shni qarindoshlarga, mahalladoshlarga, ichki yerda o'tirib to'yni ko'rolmay o'tirgan sandiqchi onajonlarimizga, elti momolarimizga, damkomlarimizga, samovarchilarimizga, shofyorlarimizga, oshpazlarimizga, voy mani nomim chiqmadi, ana endi ketaman deb turganlarga, barchalarini egilib berasiz, ta'zim bilan juftdan salomni. Do'stlar mendan xafa bo'lib yurmasin, aytmadi deb o'pkalashib yurmasin, to'ydan keyin janjallashib yurmasin, salomdan qolgan barcha qarindosh urug'laringizga egilib bering kelinjon, ta'zim bilan juftdan salomni. Hamdambek og'amiz eshitib o'tiribdi ekan. Hamdambek og'amiz ham egilib berasiz. Ta'zim bilan juftdan salomni ana endi onajonlarimiz shu yerda urf odatlarimizga sodiq qolgan holda onajonlarimizdan chiroyli allalarni eshitamiz, ajoyib duolarni olamiz. Kelinimizni ichkariga kirgizishlariga ruxsat etamiz. Xudoyim shugen qiz Xudoyim qutlu qadam bo'lsin. O'zi bilan mehri shafqatlarni olib, elni amma xolalarni siylaydi. Shunday bir aqlli dana qiz bo'g'ay Xudoyim. Qo'shqonlari bilan qo'sha qarib, ibirli chibirli bo'g'ay Xudoyim. Oy baxtli, oltin taxtli bo'g'aylar. Gulasosi jup bo'g'ay, o'g'li qizi ko'p bo'g'ay Xudoyim. Do'g'rag'ani yog' bo'g'ay, do'g'ani o'g'il bo'g'ay. Bükkanlari berak bo'g'ay, do'g'anlari bevak bo'g'ay, do'kkanlari duvak bo'g'ay. Xudolarni og'zi birchilikini berib, Xudoyim endi shu yillardan burun Xudolar oltin beshga olib kelib quvonishib o'tirmoqni hammaga nasib etgin Xudoyim. Olg'iylar, oldirmag'iylar, xatardan kam bo'lmag'iylar. Umtisalar oltin bo'g'ay, oltin boshlari omon bo'g'ay. Yurganda Xizr ota yo'ldoshi bo'g'ay, pirlar madadkori bo'g'ay. Ochuvchibon berdi yo'llarni ochiq emish, Gulshod ena mushkullarni oson etib, sog' salomat el ichida bir el tanigan oila bo'lib, hammaga ibratli oila bo'linglar Xudoyim. Shu hamma vaqt Ikromjonnikine, Shahlaxonnikine kelganda to'y yaxshi kunda hamma kelavergin Xudoyim. Endi shu yillardan burun oltin beshiklar olib kelib xudolar quvonishib o'tirmoqni hammaga nasib etgin Xudoyim. Rahmat.